Tanimadim seni. Ada, qaysi? Ha, qizim, yaxshimisan? Yaxshi. Ada, anaqa raqamingizni zo'rg'a topib telefon qildim. Ko'rishib gaplashsak bo'ladimi? Sizni rosayam sog'inganman. Hozir juda uzun izladim-da raqamingizni. Qara, qizim. Mani o'zim oilam bor. San buving bilan yashaysan. Yaxshi o'rgan. Hamma narsani o'zini vaqt soati bor. A, ko'rishib gaplashib deganim. Qizim, qara, men hozir ishdaman. O'zim telefon qilaman senga. A, ada? Allo. Eshitaman, ha. Gapir. Sizni yaxshi ko'raman. Bo'pti, qizim, men ishdaman. O'zim senga keyinroq telefon qilaman. Mehrga zorim mani, oh lolazor.